بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. İslomimiz tarixidagi ulug' insonlar shaxsiyatlari haqidagi darsimizga xush kelibsiz. Biz bu darslarimizda birodarlar ummatning eng ulug' kishilari haqida, sahobalardan keyingi davrlarda yashagan ulug' insonlar haqida suhbat qilyapmiz. Biz mana shu ulug' insonlarga iqtido qilishni xohlaymiz. Qanday yo'l tutsak, nima ish qilsak, avvallar ummatimiz boshqa ummatlarning orasida peshqadam bo'lgan bo'lsa, peshqadamlikka qanday qilsak olib chiqamiz birodarlar? Siz bilan bizda ibdo, ulug'lik, yuksaklik, peshqadamlikka qarab harakat bo'lishlik kerak. Bu narsalar nima? Bir vaqtincha kelib qoladigan ilhom, vaqtincha bo'lib qoladigan bir iqtidormi? Yo'q birodarlar. Bu muodala, ilhom, mehnat, e'tibor, tarbiya, jiddujahd va mustahkam irodalarning majmuasi, yig'indisi. Mana shu narsalar siz bilan bizda bor bo'lganda, inshaalloh ummatlar orasida peshqadam ummatga aylanamiz. Biz bu darslarimizda ummatni orasida eng ko'zga ko'ringan kishilar haqida dars qilyapmiz. Bularning ichida ulamolari bor, tabiblari bor, faqihlari bor. Albatta, mana shu ulamolar ummatning hazoratini barpo qilishida ularning hissasi juda ham katta. Ulardan tashqari yana biz tabobatda, ruhoniyatda musulmonlarga ibrat bo'lgan kishilar haqida ham suhbat qilamiz. Bugungi darsimiz Abdul Qodir Jiloniy haqida. Abdul Qodir Jiloniy İmoniyat va ruhoniyat ilmining cho'qqisiga yetgan ulug' imom Abdul Qodir Jiloniy haqida suhbat qilamiz. Bu kishi sufiya tariqatlaridan, Jiloniya, Qodiriya tariqatining asoschisi. Bizda sufiylik deganda, tariqat deganda ayrim odamlarning kallasiga darro kufr, shirk, kufr, shirk degan narsa keladi. Bu kamoli diniy bilimlarda bilishimiz qanchalar sayozligi, ilmimizni sayozligidan. Agarlar bu sufiylik degani ayrim odamlar o'ylaganda hammasi bir chekadan kufr shirk emas. Bugun mana shu sufiylik haqida, tasavvuf haqida suhbat qilamiz. Chunki bizni bugungi qahramonimiz Abdul Qodir Jiloniy mana shu tasavvuf ilmida, ruhoniyat ilmida eng yuksak cho'qqiga erishgan kishi edi. Bizni sufiy deganda shu dunyoni ham yo'g'idan voz kechgan, baloqcha qilmaydigan, g'orda yashaydigan, yirtqich choponni kiyadigan, faqat birovlarni tashagan ihsonni yeydigan uchinchi sortda odam tushunamiz. Bizda shunaqa tasavvur bor. Lekin unaqa emas birodarlar. Unaqa emas. Abdul Qodir Jiloniy. Ayrim kishilar sufiylik haqida eshitishi bilan o'zlarini noqulay his qiladida, kufr, shirk, kufrshik degan so'zdan nariga o'ta olmaydi. Sufiylikda hammasi bunaqa emas. Haqiqiy sufiylik birodarlar, tasavvuf ilmi dinimizning, ummatimizning bir qismi. Ahli sunna ulamolarini mana shu ulug' imom haqida, Abdul Qodir Jiloniy haqida aytgan so'zlarni eshitamiz. Shunda ehtimol sufiylik haqida siz bilan bizda to'g'ri tushuncha paydo bo'lar. Ibn Taymiya, Ibn Rajab Hanbali, Ibn Kasir va boshqa kibor ulamolarni Abdul Qodir Jiloniy haqida aytgan so'zini eshitamiz. Inekin ha, biz o'ylaganchalik tor doira emas ekan bu sufiylik degan xulosa kelamiz inshaalloh. Abdul Qodir Jiloniy haqida gapirmoqchi bo'lsak, biz nasl nasabi eng ulug' odam haqida gapirishimizga to'g'ri keladi. Bu kishi Ahli Baytdan. Abu Solih Sayyid Muhyiddin Abdul Qodir. U kishi Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhuning, Fatima Zahroning o'g'li Hasan roziyallohu anhuning zurriyotidan. Nasl nasab qarang birodarlar. Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sulolasidan bo'lgan inson haqida so'z gap aytmoqchimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abdul Qodir Jiloniyning o'rtasida 11 ta avlod bor. Ya'ni 11-chi otasi Abdul Qodir Jiloniy edi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Bu ota tarafidan bo'lgan nasabi. Endi ona tomonidan. Ona tarafidan kimdan nasl nasabdan? Onasi tarafidan bo'lgan nasabi ham Rasulullohning oilasiga borib taqiladi. Abdul Qodir Jiloniyning onasi payg'ambarimizning nabirasi Husayn roziyallohu anhuning zurriyotiga borib taqiladi. Qarang, ota tomoni Hasan ibn Ali roziyallohu anhu, ona tomoni Husayn ibn Ali roziyallohu anhu tomonidan. Eshitdinglarmi shu nasl nasabni? Bundan ortiq oliy nasl nasab bo'ladi birodarlar. Tushuntira oladimmi? Hasan bilan Husayn roziyallohu anhumoning zurriyotidan tug'ilgan
inson bo'lyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oilasidan, Ali va Fatima roziyallohu anhuning zurriyotidan, Rasulullohning ko'zini quvonchi, qalbini chechagi bo'lgan Hasan va Husayn roziyallohu anhumolarning zurriyotidan, Rasulullohning ahli baytidan biz har namozimizda bu oilaga salovat aytamiz. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala ali sayyidina Muhammad. Mana shularga salovat aytamiz. Demak, Abdul Qodir Jiloniy ahli baytdan. Ahli baytdan. Yana bir tomoni Abdul Qodir Jiloniyni nasl nasabini bir tomoni Abu Bakr Siddiqqa ham bog'lanadi. Abu Bakr Siddiqning zurriyotidan bo'lgan Muhammad ibn Talxani ayoli Ummu Salama Abdul Qodir Jiloniyni ona tomonda yana bir urug'i bo'ladi. Demak, Rasulullohning oilasi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning oilalaridan bo'ladi bu kishi. Abdul Qodir Jiloniy 470 hijriy yilda Rabiul Sani oyining 9-chi kunida Forsni shimol-g'arbidagi Jilon deb nomlanadigan shaharda tug'ildi. Shuning uchun Abdul Qodir Jiloniy deyiladi. Tug'ilganidan keyin otasi vafot etdi. Abdul Qodir yetimlikda ulg'aydi. Birinchi darsimizda aytganmiz, yetimlik mana shu insonlarni ulug'likka olib borgan sabablardan bittasi. Shunday dedik. Chunki otasi yo'q, yetim bola ertaroq ulg'ayishga majbur bo'ladi. Ertaroq mas'uliyatni his qilishlikka majbur bo'ladi. Ertaroq katta bo'ladi. Ha, endi albatta otasi o'lgan bo'lish kerak, bolasi ulug' odam bo'lish shunday degan gap yo'q. Lekin mana shu biz tarixni o'qib o'rgangan olimlarni juda ko'pini qarasak, shularning hayotida yetimlik degan narsa bo'ladi. Bundan xulosa qilamizki, otalar farzandlari esi hushini tanib, ozgina bir mas'uliyatni ko'taradigan holatga kelganda tizginni solib, yelkasiga o'tirib, maqiyurasan qilib majbur qilmaslik kerak. Ha, adashgan, qoqilgan joyda to'g'rilab suvga soptiramiz. Ammo tamomiy ixtiyorni qo'limizga olmaymiz. Mol bo'lib qolmasin. Bor, go'shabke desa, yo'q bo'lsa nima qilay? Yo'q bo'lsa nariga do'konga bor. Unda ham yo'q bo'lsa nima qilay? Bilasizmi, shuna qo'yib qo'ygan. Chunki bir marta xato qilganda pachaqini chiqargansiz, shuncha qo'qib qo'ygan xato qilgan. Ukam borsin deydi. Bering o'shib bo'ldi, bir marta qattiq go'shab kelsin, bir marta achigan kartishkani olib kelsin. Zo'r kartishkani olib kelsin o'g'lim. Mana deysiz, o'tkizib turib, keyin tushuntiring. Endi mana qasini olsiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Bizda unaqa emas. Odamlarga chachomagan zaharimizni, ko'chadan top kelgan negativimizni, salbiyatimizni bolalarimizga chachib turma qilamiz. Tushunarliga o'g'il bolalarni xususan shu esini tanib, oqni qoradan ajratadigan bo'lib qolgan paytda ozgina erkinlikni berish kerak o'ziga. Gapini olmasiz ham maslahat solib quloq solib qo'yish kerak. Islomda farzand tarbiyasi degan darslarimizda aytganmiz. O'g'lim, qanaqasini olaylik? Mana qolaylik, mana qol. Bari o'zi aytganingizni qilasiz. Lekin meni fikrimga quloq solyapti deydi. O'zini nima his qiladi? Agar siz uni ko'nglini ko'tarib turmasangiz, kim uni ko'nglini ko'taradi? Demak, Abdul Qodir Jiloniy yoshligida otasi vafot etgan, yetimlikda o'sdi. Yoshligidanoq dunyodan zohid bo'lib ulg'aydi. Oxiratga iqboli, shariat ilmlariga bo'lgan xarisligi shunda ko'zga ko'rinib turardi. Yoshligidan Allohning valilaridan ekanligini bir alomatlar, ishoralar bor edi. Abdul Qodir Jiloniy yoshligini Jilon shahrida o'tkazdi. Lekin bu Jilon shahri u kishining rag'batini qanoatlantira olmas edi. Sababi ilm markazlardan emas. Shuning uchun ana shu davrdagi madaniyat, taraqqiyot, sivilizatsiyani eng ko'zga ko'ringan nuqtalaridan Bag'dodga borishlikni qasd qildi. Birodarlar, Bag'dod ana shu davrda o'zini ayni rivojida edi. Iqtisodiy tomondan ham, ilmiy ma'rifiy tomondan ham, askariy tomondan ham rasa rivojlangan davr edi. Safar qilmoqchi ekanligini onasiga aytdi. Va o'zini talabida qattiq turib oldi. Onasi unga qarshilik qilmadi. Chunki shaxsiyatidagi zakovatni, fahmni, ilmga bo'lgan xarislikni ko'rdi. Bu vaqtga kelib onasi yoshi 70 ga yaqinlashib qolgan edi. Endi ketadigan bo'lsa, uchrashmay qolishligi ko'proq edi. Shuning uchun yig'ladi, lekin ko'z yoshlarini yashirdi, berkitdi. O'g'lini safarga tayyorlay boshladi. Ketadi, endi ko'rishmasligi mumkin. Lekin o'g'li bilan o'zining bobosi Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamning bayrog'ini ostida bir kun jamlanishidan umidi bor edi qiyomat kunida. 40 dinor oltinni kiyimini bir alohida bir joyga tikib bekitib berdi. Bu nima degani? O'qishga pul sarflash kerak degani.
o'qishga pul sarflashni kerak degani. Maktabga pul berish kerak degani akalar. Remontga pul so'rab kelgan paytda tutamaslik kerak degani. Sizlardan taqamasa ham o'zingizlar olib borib maktabga o'qituvchilarga xullas shu maktabni yo'lashinglar kerak degani. Maktab ana qolib ketdi, maktab o'qitmay qo'ydi. A siz o'chog'iga 2 ropaga ko'mir tashladingizmi olib borib? Qaysi yurtda maktab o'qituvchilar qadrlanar ekan, ko'tarilar ekan shu yurt o'sadi. Qaysi yurtda maktab beparvo tashlab qo'yilar ekan bu yurt o'smaydi. Germaniyasi yo Fransiyasi yoki bo'lmasa Amerikasi nimasi bilan o'tib ketyapti boshqalardan? Mana shu texnologiyasi bilan. To'g'rimi? Mana-mana deb qo'yib turib programmani qilyapti, pulni to'layapsizlar shikratib. Tillamayapti ham. Yoqasi kiram bo'lmayapti. 5 kilo yuk ko'tarmayapti ham. Mana-mana qilib turib bitta prilojeniya ishlab qo'yapti. 40 dinar oltinni kiyimini bir joyga berkitdi-da, tikib qo'ydi. Va aytdi, hech qachon yolg'on gapirma bolam. Chunki mo'min kishi yolg'on gapirmaydi deb vasiyat qildi. Abdul Qodir Jiloniy jasadi nozik edi, bo'yi baland emas, pasam emas edi. Xulqi. Bu kishi imkon boricha yosh bolalar bilan birga turishlikka, faqirlar bilan birga o'tirishlikka haris edi. Onasini vasiyatiga haqiqatan amal qilgandi. Hech qachon yolg'on gapirmadi. Bag'dodga bir karvonga sherik bo'lib yo'lga tushdi. Yo'lda karvonga hujum qilishdi qaroqchilar. Karvondagi hamma odamlarni borini tortib qo'yishdi. Bu bolani ham 18 ga kirgan bolani titkilashuvdi, hech narsa topishmadi. Keyin nima bor deyishuvdi? 40 dinar oltinim bor dedi. Yana titkilovdi yo'q. Masxara qilyapsanmi biz dedi. Yo'q dedi. Nima bor deb so'rashdi yana. Ha 40 dinar oltinim bor dedi. Chiqar deyishdi. Chiqarib berdi. 40 dinar oltin. Shunda boyagi qaroqchilar bu ishdan hayron bo'lib o'zini boshlig'ini raisini chaqirib kelishdi. Bu bola sog'mi, jinnimi? Topolmay turgan joyda o'zi 40 dinar oltinim bor deb chiqarib berdi. Boyagi qaroqchilarning boshlig'i kelib, nimaga uni qilib chiqarib berding deb so'radi. 18 yashar Abdul Qodir, men Allohga va onamga hech qachon yolg'on gapirmaslikka va'da berganman deb javob berdi. Ular molingni, joningni totib olasizmi dedi. Ha, hech qachon yolg'on gapirmayman dedi. Alloh azza va jalla mana shu qaroqchining qalbiga birodarlar, shu yerda bir yorug'lik tushirdi. Bu yosh bolaning so'zini eshitib turib titrab ketdi. Kel, meni kechirib qo'y dedi. Meni kechirib qo'y, uzrimni qabul qil, tavba qilaman dedi. Kel, seni qo'lingda tavba qilay dedi. Va qaroqchilarning boshlig'i va qaroqchilar shu yerda tavba qilishdi. Birodarlar, mana sodiqlik, rostgo'ylik Abdul Qodir Jiloniyning axloqi edi. Agar yolg'on gapirish mumkin bo'lsa, shu yerda gapirish kerak edi. Agar yolg'on gapirishga majbur bo'lgan holat bo'lsa, mana shu holat edi. Ammo shu yerda ham rost gapirdi. As-sidqu manjat, rostgo'ylik najot keltiradigan narsa. Abdul Qodir Jiloniy faqirlar bilan ko'p hamsuhbat bo'lar edi. Izzat nafsi baland edi. Yosh bolalarni erkalatardi, ularga kichik fe'li qilar edi, ammo hech qachon mansabdorlarga, puldorlarga, kiborlarga o'rnidan turmas edi. Ko'ryapsizlarmi tavozunni? Hech qachon hojatini so'rab sultonning eshigiga, badavlat kishilarning eshigiga yoki sultonning noiblarining eshigiga borib so'ranmas edi hojatini. O'zining hammasirlarini hammasi uning go'zal xulqini, oliy himmatini, Alloh uchun bo'lgan kamtarlik tavozusini, saxovatli ekanligini tan olishar edi. U kishi haqida ulamolar aytgan so'zlari, u kishining o'zini so'zlarini o'qib beraman, haqiqatan ruhoniyat ilmini ustoz ekanligiga guvoh bo'lasizlar. Abdul Qodir Jiloniy aytar edi. Hamma amallarni tekshirib ko'rdim. Qorni ochlarga taom ulashlikdan ko'ra yaxshiroq amalni topmadim. Chiroyli xulqdan ko'ra sharafliroq amalni topmadim. Eng zo'r amal ochlarning qonini boqish ekan, eng sharafli amal go'zal xulq ekan. Aytar edi, agar dunyoni hammasi meni qo'limda bo'lsa, hamma qorni ochlarni taomlantirgan bo'lardim. Mana shu meni orzuyim dedi. Uni talabalardan biri ustozini malomat qilib, itob qilib, qo'lingizga dunyo kelib tursa ham doim faqirsiz a dedi. Yo'q bo'lsa ham mayli edi. Endi qo'lingizga dunyo kelib turib ham faqirsiz deganida nima qilay? Kaftim teshik bo'lsa nima qilay dedi. Ya'ni qo'limda dunyo turmaydi.
Onda biror narsa sobit turmaydi. Agar 1000 dinar qo'limga bugun kelsa, bugun uyimda tunamaydi bu pul dedi. Ya'ni ertamangacha nima qilib boraman? Tarqatib yuboraman. Demak, u iymoniyat, ruhoniyat bilan, ulug' axloq bilan boshqalardan ajralib turar edi. Abdul Qodir Jiloniyning nazdida ilm ulug' amal edi. İlim, Abdul Qodir Jiloniyning nazdida ulug' amal edi, ammo go'zal xulqdan keyingi o'rinda turadigan ikkinchi amal deb bilar edi. Xulq, keyin ilm. Ana shu saloflar aytishdi-yu, ey ahli Qur'on, Qur'on sizlarni qalbingizga nimani ekdi? Zero Qur'on qalblarning bahoridir. Qur'on yodlagan, qalbida Qur'oni bor odam boshqa odamlardan farqi bo'ladi. Qalbida bahor bo'ladi uni. Xulqi yaxshi bo'ladi. Agar biz o'qiyotgan ilmimiz ukalar, eshitgan ma'ruzalarimiz, yodlagan Qur'onimiz, yodlagan hadisimiz, o'rgangan ilmimiz axloqimizni go'zal qilmagan bo'lsa, bu ilm bizga foyda qilmabdi. Kelinglar bir qatar beraman yana. Agar biz o'rganayotgan ilmimiz, eshitayotgan ma'ruzamiz, yodlagan Qur'onimiz, yodlagan hadislarimiz xulqimizni chiroyli qilmagan bo'lsa, bu ilm bizga foyda qilmabdi. Agar kibr bo'lsa, kattalarni savodsiz desa, kichkinalarni yosh bola deb turib, o'zimizni boshqacha his qilayotgan bo'lsa, bu ilm bizga ilm sindiradi. Ilm insonni kibrini sindiradi, xulqini isloq qiladi. Ilm birlashtiradi. Ilm bo'lmaydi. Yana qaytarib aytaman, ilm o'rganayotgan ilmimiz bizni boshqa musulmonlarni yaxshi ko'rib, ularni o'zimizni aka-ukamizdek ko'rishlikka olib bormayotgan bo'lsa, bizga o'qitilayotgan ilm ilm emas ekan. Tasavvuf ilmi haqida nima bilamiz? Mashhur hadis, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida Umar ibn Xattobning rivoyati, baynama nahnu julusun inda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi. Soch-soqoli qop-qora, kiyimlari oppoq. Lekin biz hech qaysimiz tanimaydigan odam Rasulullohning oldiga kelib o'tirdi. Tizzasini Rasulullohga tizzasiga tegizdi, deyapti Umar ibn Xattob. Qo'lini o'zining tizzasiga qo'yib, payg'ambarimizdan 3-ta savol so'radi. Iymon nima? Islom nima? Ihson nima? Iymon. Iymon nimaligini o'rgatadigan ilmdan ati aqida. Islom nima ekanligini o'rgatadigan ilmdan ati fiqh. Ihsonni o'rgatadigan ilmdan ati nima? Mana shu tasavvuf bo'ladi. Tushunarlimi? Aqida siz bilan bizning iymonimizni nimaligini o'rgatadi. Fiqh ilmi islom amallarni o'rgatadi. Endi iymon nima dedi? Ona 7 narsa iymon keltirish. Islom nima? 5 narsa. Ihson nima dedi? Anta abudallohi ka annaka tarohu. Allohni ko'rib turganingdek ibodat qilishing ihson. Garchi sen Allohni ko'ra olmayotgan bo'lsang ham Alloh seni ko'rib turibdi. Bizi mana shu 3-chi punktimiz juda ham xira. Ilm o'qiyotganlarimizni xira, boshqalarni qo'ying. Ruhoniyatimiz qurib ketgan. Mana shu qalbimizni yumshatadigan, ruhoniyatimizni ko'taradigan, qalbimizni musaffo qiladigan, Allohga yaqin qiladigan ilm akalar tasavvuf ilmi. Sopi desanglar sirasi shirkni kufrni tushunmaylar akalar. Tasavvufni ham akalar o'zini sofiylikni ham toza bo'lgan, sog'lom aqida ustida shariy ilmlardan chiqmagan ko'rinishi ham bor va undan chiqib ketgan ko'rinishi ham bor. Lekin taassub bizga sofiylar degani faqatgina shu ramkadan chiqib ketgan sopilarni videosini qo'yib, mana sofiylar, mana kofirlar, mana mushriklar deb turib bizga noto'g'ri tushuncha berib qo'yadi. Ana shu birodarlar, Abdul Qodir Jiloniy sofiylik tariqatlarining birini asoschisi edi. Hamma odamlar o'ylagandek botil sofiylik emas, sunnatga muvofiq, sog'lom manhaj ustida bo'lgan sofiylik. Ana shunday sahih sofiylik yo'lini boshlig'lardan biri Abdul Qodir Jiloniy bo'ladi, birodarlar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله